hazır biz ustaxonaya kelib, maşını hazır kotarib, pastki tomonlarni, polni detalni tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Aka, fikringiz qanday maşını haqida? Juda ham zo'r. Xuddi malluga turbaga o'xshaydi. Qanday? Yaxshi. Mana o'zingiz ham ko'rsatishingiz mumkin ichini salonlarini. Narxi ham boshqa. Bitta gentrendi puli beryapti, zato malluvada. Yo. Menimcha bu Cobalt'dan yengil bo'lsa kerak-a, avtomashina. Cobalt'dan ha, yengil. Cobalt'larni ko'tarasiz, to'g'rimi? Cobalt'ga taglari detalni, misol uchun qanday o'xshashligi? Soch Cobalt'da pishiqmi yo bunda qanday yo bir xilmi? Nima deb o'ylaysiz buni? Qalinliklar, metalmi, qalinliklar ko'p. Monza mashinamizda. Haydovchi sistemalari ham, motor sistemalari ham hammasi oddiy, lekin puxta ishlangan. Misol, kurishlari zo'r, rasxod, motor rasxodlari kam, avtomat korobka. Endi siftlashga narxni aytib o'taman. $12,200 plus 8000 bilan 8300 orasida uzog'i. Qimmatini bersin. Ana do'stlar, yaxshi qilgan bundinglar. Ana xo'shlarga topshirdik mashinamizni Monza Buxoroga ketdi. Ana. Xudo xolasa nima deydi? O'zimiz obunachilarimiz, ya'ni Tashkent Motors'da kuzatuvchilari, sizlar ham shunaqa chiroyli Monza'ga hadya ketmoqchi bo'lsangiz, Xurshaka nomidan kelinglar, zo'r qilib, chiroyli qilib ketganlarini qilib, bonuslar naqa beramiz. Mana Tashkent Motors, hozir endi kiramiz. Monza'ni pastki detallarni tanishtirib o'tamiz. Tashkent Motors'dan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bormisizlar, omonmisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Chetda turgan akamiz barchasi baxtimiz sog'omon bo'lsin. Do'stlar, bugun Tashkent Motors, Tashkent Motors bizga ushbu avtomashinani berdi, Monza'ni bir chiroyli obzor qilib beringchi deb. E, bugungi mavzumiz do'stlar, bizlar Monza'ni aytdim, men endi sizlarga maqtab chiqarib beraman deb aytmadim, shunchaki pastdagi detalni qismlarini hozir biz ustaxonaga kelib, mashinani hozir ko'tarib, pastki tomonlarni, polni detalni tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Ungacha ustakamiz kelgancha sizlarga bitta ma'lumot berib o'tamiz. Monza ko'rib turganlaringiz avtomashinalarining Monza 1.5 atmosferli motor, atmosferli motorga bilsalaring do'stlar metan ham o'rnatsa bo'ladi plus tomoni. I ekonom rejimida, misol uchun hozir Gentra'ga solishtiradigan bo'lsalaring, Gentra rasa orqada endi ustaxonadamiz. Endi agar mabodo shun bo'lib qolsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. I Gentra bilan ushbu avtomashina solishtiradigan bo'lsak, Gentra'da uzatma qutisi bu avtomat bo'ladi. A bunda esa variator joylashtirgan. Nima uchun variator joylashtirgan desalaring do'stlar, chunki variator benzinni ekonom rejim qilib yoqib beradi. Masalan, Gentra 100 ga qancha yuradi? 12-13 atroflari yuradi, to'g'rimi? Xuddi shunday. 12-13 atroflari yursa, ushbu avtomashina Monza kitobi bo'yicha 5 dan 6.5 gacha kitobi bo'yicha, hatto sal gazni bosmasang 6 dan ozmi o'tish mumkin. No, lekin 12 litr qayerda-yu, 6.5 7 litr qayerda? O'shaning uchun nima deydi? Xo'sh, o'zlaringda misol uchun kelib turib, mana Monza'ni xarid qilinglar, zo'r mashina deb aytib o'ta olmayman. O'ziga yarasha buni ham kamchiligi bor. Lekin Monza bu GM da Lacetti'ning tugashi va Malibu'ning kichkinasini boshlanishi, tashqi dizaynga keladigan bo'lsak, do'stlar, bilasizlar, Malibu'ga juda ham o'xshab ketadi oldi faralar, orqa ko'rinishlari. Oldi faralar ko'rsa, do'stlar, LED chiroq, mana LED chiroq bilan svet video chiroqlari bilan bir-bir bilan chambarchas bog'langan va nikellari va do'stlar, endi o'zini puliga yarasha hozir kunda bu Tashkent Motors narxi necha pul? 21500 dan. 21500 dan Tashkent Motors da. O'zlaring o'ylaysizlar, Xitoyda buni narxi 12000, 11500. I, buni rasmoshkasi qancha bo'lyapti? 8000 bilan 8300 orasida bo'ladi. Qarang. Assalomu alaykum, hurmatli Xurushka obzorida obunachilar va Tashkent Motors kuzatuvchilari. Hozir savol bo'lib qoldi, ya'ni Monza narxlari haqida. Monza siftlashgan olib keltirsanglar ham bo'ladi yoki primoy avtosalonga olsanglar ham bo'ladi. Endi siftlashgan narxni aytib o'taman. $12,200 plus 8000 bilan 8300 orasida uzog'i. I rasmoshkasi bo'ladi. Sizlarga grubiy tushadigan narx 20500. Ha, endi Tashkent Motors hozir 21500 mi? 21500 dan o'zimizga keladi. Bu 1.5 atmosferaning 21500. Bro 3 turbinaliga $23,000. Endi men oq qora rangi farqi. Endi otkrivni aytamanda, qaranglar do'stlar, hozir konkurs juda ham ko'payib ketdi-da. Mana Tashkent Motors o'zi, misol uchun bu yerda arendasi bor, boshqa narsa xodimlar bor, o'ziga $1000 qolar ekan. Mana grubiy gavaryatda $1000 qolar ekan. Endi buni boshida lekin 2500 $3000 lab qolgan boshida-da, biznes qilganda, to'g'rimi? Hozir $1000. O'shaning uchun nima deysizlar? Tashkent Motorsga kelib ko'ringlar Monza'ni, kecha bir xaridorimiz olib ketdi, hammasi довольны. Xurshaka, bir narsani qo'shimcha qilib aytib o'tamiz bu gapingizga. Nimaga
ko'chadagi, ya'ni pastavchilardan olsanglar arzon, chunki ular sizga qo'lingizga shot spravka bermaydi. Birinchi spravka bermaydi. I garantiya yo'q. O'shani hisobiga. Ha, i bizda misol shot spravka bilan oladigan bo'lsangiz, 1 yillik garantiyasi shartnomada ko'rsatilgan bo'ladi. Aha. O'shani hisobiga. Endi misol mana Monzani oldingiz deylik, xarid qildingiz. Ertaga misol bozordan oldingiz. Aha. Hech kimga javob garantiya bermaydi. Misol o'zingiz ham bilasiz qo'shdagi. Chiqdingiz, sotib oldingiz, masalan 20 mingga oldingiz deylik. Ertaga bir oydan keyin buzildi. Motor ushab qoldi. Hech kim javob bermadi. Lekin Tashkent Motors'dan keldingiz, shu spravka bilan xarid qildingiz. Qilganingizdan keyin ya'ni dogovorda ko'rsatiladi bandida. Motoriga i korobkasiga garantiya 1 yil. Undan tashqari 24 ming kilometr. Ana. Mana xuddi shu. Sizlar garantiya tomonidan doim yutasiz avtosalondan olsanglar. Ya'ni nima deydi? Savol berishadi, nimaga bozorda arzon, sanda qimmat. Ko'pchilik ahamiyat bermaydi yoki o'ylamaydiki, garantiya hisobi olinadi. Bozorga borganingizda olasan, shu bilan ketasiz. Nima bo'ldi, nima qo'ydi bilmaysiz. Xuddi shunaqa. Xo'p, endi tashqi dizaynga keladigan bo'lsak, aytib o'tganim Malibu kichkinasi va tashqi ko'rinishlariga haqiqatda o'zingizni ma'lumot berib yuboring. Bo'ldi, xo'rsak mana tashqi ko'rinishini aytib o'tdi. Ozgina qisqacha ma'lumot bering. Xo'p, 1.5 atmosferaligi bor, Monza, 1.3 turbinaligi bor. Bizda hozir 1.5 atmosferaligi, ya'ni el suygani, metan, gaz, benzin farqi yo'q xohlagan. Shuning uchun bu atmosferni populyarni hozirda. Ot kuchi 113 ot kuchi bo'ladi. Endi rasxod aytganimizdek 5 ta bilan 6.5 ta o'rtasida, ya'ni shahar ichida danniga hisoblaganingizda. Balonlari, ya'ni 16. 100 ga razgonni aytib o'ting. 100 ga yana bitta savol berishdi. Gentra tezmi, Monza tezmi? Monza atmosferniki. Endi ikkalasining farqini aytib o'tdik, ya'ni variator bilan korobkasi, avtomat farqini aytib o'tdik. Ya'ni avtomatda skorost tezroq almashadi, rasxod katta. Variatorda sekinroq almashadi, rasxod kam. Shuni hisobiga Monza Gentra'dan avtomatidan. Bitta ili ikkita mashina farqiga qolib ketadi tezlikda. Ya'ni Gentra 12 sekund 100 ga chiqsa, Monza 13 sekundda. 10 sekundda 100. Shu farqi. Endi sizlarga tavsiya etib qolamiz, u nima deydi, adrenalinni bor odamlarga buni turbosini tavsiya etib qolamiz. Hozir bilasiz, hamma yoq radar bo'lib ketgan, shu bois do'stlar, birinchi o'rinda eng ko'p ketib turgan bu Monzaning atmosferli motori. O'shaning uchun ehtiyot bo'linglar radarlarga tushishlardan. Shu tez haydashingiz foyda yo'q, u tez haydasangiz o'zingiz cho'ntagingizga zarar bo'ladi, shu boislarga tavsiya etib qolamiz. 13 sekundda chiqatganlarni. Va xo'p, endi xo'shaki yana bitta qo'shimcha qilay. Kimdir endi turboni xohlovchilar bo'lsa, ya'ni tez yuraman deganlar chiqadi-da, ular ham kelib sotib olsa bo'ladi. Endi turboda bilasiz, tezlik tez. Ya'ni 9 va 3 sekund atrofida. Endi tez ish qilasizlarga. Unda ham rasxod kam, ya'ni 5.5 ta 6 ta. No 90 kimizin. Ili propan. Sotuvda bormi turbo? Kelyapti, chegaramizda turibdi. Yaqinda kirib keladi Tashkent, ya'ni o'zimiz salonga bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, tashqi ko'rinishi, old tomonlari ko'rdingizlar, jabralari, mana akula jabralari bilan chiroyli holatda bu tomondan havo kiradi. Va motorga, mana shu jabras motorga yetib borarmidi havosi? Yo'q, bu nomga, sportivniy nima deydi? Bu endi qo'shimcha qilingan vid beradi. Hozir ko'ryapsizlar, ko'pchilik ko'rib tuning qilishyapti-ku. O'shanda bu yoqqali tumaninglar qo'yyapti, vobshe chiroyli chiqyapti. Oldi vid. I bu tomonda mana do'stlar, mana teshiklari bor, chunki agar turbina motor bo'lganda do'stlar, mana teshiklar katta-katta bo'lgan bo'ladi, chunki turbina havo motorga yetib borishi, bunda kichkina atmosferni o'zgarishi bilan kichkina teshikchalar bor. I mana Chevrolet logotipi. Tamam, hozir. Xo'p. Yo, bismillah. Kursak endi mana misol o'tirishimiz bilan ko'ramiz, ya'ni rul doimida buni zavod qilib qo'ydik, ya'ni rul o'ziga kiradi. Xo'p. Mana rul, ya'ni elektronni bilasiz o'zingiz, bitta barmoq bilan boshqaradi. Endi buni to'liq aytib o'tish shart emas, chunki hamma avzorlar ko'rib o'rganib bo'ldi, ya'ni doimida chap tomonda kurs kontrol, o'ng tomonda mediani kontrollari. Endi bitta lifehacklarni ko'rsatib o'taman. Misol mana bunda video registrator bor. Aha. Kirdinglar, ko'rdinglar mana. Oldi ko'rinish kamerasi ham bor. Ha, mana bu yerda. Oldi ko'rinish kamerasi va buni qanday kirasizlar? Misol mana obichniy holat turibdi. O'tkazasizlar menyudan. I bu yerda mana kar kamera turibdi. Bitta bosasizlar bo'ldi. Ana, bo'ldi. Endi dizayn haqida qisqacha ma'lumot yuradi. Deflektor haqida mana elektronika ko'tarishlar haqida. Endi dizayn haqida ko'rsatsam, deflektorlar juda ham chiroyli chiqargan. Buni ko'rgan bo'lsangiz, Mercedes'dan o'g'irlagan degan bo'ladi shunaqa. Xitoyliklar yomon bo'ladi.
bu yerda avtomatik, ya'ni faralar yonib o'chish, bu yerda yana faralarni kontrol edik, tablo kontroli ham shu yerda. Endi mana ko'ryapsizlar, bagaj ochiq turibdi. Bagaj ko'rsatib turibdi. Balonlarni ham ko'rsatib turadimi? Balonda hop bosimlarni ko'rsatadi, hozir ko'rsatadi. Buni programmani qildirish uchun kimga murojaat qilamiz? Sochmana shuni ruscha qildirish uchun. Hozircha ruschasi adashmasam endi chiqdi shekilli, yaqinda yo'q edi. Mana tuninglarda, tuningchilar bor-ku, shularda ruscha qildirsa, endi no bunga ruscha ham shart emas. O'zi inglizchada hamma tushunadi. U naqalik murakkab murakkab narsasi yo'q. Mana funksiyalari. Ko'ryapsizlar. Mana 100 anaqalari, qancha yurishi, nimasi, hammasi shotda. И hozir mana balonni mana bosimlar. Mana. Nimalarni ko'rsatib turadi, qancha sig'imi borligini. Ha, xuddi shunday. Davlinasini. Davlinasini mana kilopaskada ko'rsatadi. Aha, men bu tomonga o'tsam, xo'p. Siz ikki koja bilan qoplangan stenkalari. Do'stlar, bu ham ikki koja bilan qoplangan plastmassalari, mana. O'ziga yarasha. И mana tomonlari balonlar haqida ko'p do'stlar, alyuminiyli do'stlar. Alyuminiyli, bunda oldi va orqasida nizavizin podvetskasi mavjud, oldi tormizli, oldi tortadi, oldi tormizli diskli va orqada ham xuddi shunday diskli sistema joylashgan. Va do'stlar, yana bitta ma'lumot, balonlari R16 va bunda slipoy zona bormi? Yo'q, oldi ko'rinish kamerasi bor, o'ziniki zavodskoy. Va yonbosh tomonlariga pastda 360 bunda yo'q do'stlar, o'zi naq yersa. Lekin bunda 5 ключой doступ тоже ham yo'q. Mana tashqi ko'rinishi, orqa tomonlari galogen led chiroqlari bilan, Malibu'ning deyarli ukasi Monza yozuvlari bilan orqa partronklari mavjud. Mana do'stlar, agar turbina motor bo'ladigan bo'lsa, turbina motorda Monza razi yozuvi qora blep piano bo'lgan bo'ladi. Mana do'stlar, orqa partronklari, orqa mana kameralar mavjud. Orqa kameralari, orqa sig'im bagajı do'stlar. Yana bitta gap, bemalol metan o'rnatsalaring bo'ladi. Ushbu avtomashinaga 4-chi pakanasi o'rnatsalaring, i joy qancha qoladi deganlarga, hozir orqasini ko'rsatib ochib ko'rsataman. Bunda adashmasam 400 qancha ham edi. Xuddi bu mana ochilish mana bu yerdan ochiladi. Bitta bo'lsangiz, orqa mana ochildi. Bu yerda 410 mi, 420 mi litr shunday edi. Mana metan qo'ysalaring ham joy xuddi Lacetti singari qoladi. Do'stlar, mana ustakamiz keldi. Hozir pastdan ko'rsatamiz va shu do'stlar, mana ko'ja salon bilasizlar, oldingi obzorlarimizda polni tushuntirib o'tganmiz. Endi sizlarga taglarini ko'rsatamiz birgalikda. Bir detalni bir tushuntirib o'taylik. Nimasa, nezavisiz podvetskalar tak qismlari sifat haqida o'z fikringiz qanday? Xo'p, bu Monza mashinamizda haydovchi sistemalari ham, motor sistemalari ham hammasi oddiy, lekin puxta ishlangan. Misol, yurishlari zo'r, rasxod, motor rasxodlari kam, avtomat korobka. Qarang, siz hozir GM'ni misol uchun Cobalt'larni ko'tarasiz, to'g'rimi? Cobalt'ga taglari detalni misol uchun qanday o'xshashligi? Soch Cobalt'da pişik mi, yok bunda kandı, yok bir kıl mı? Nima de öyleyse bunu saçın. Kalınlıklar, metal mı, kalınlıklar. Köpçülük ötken sefer, bitti usta çıktı da, Instagram'ı körp aldım. Bana numarası, orka tamamen balkasını mı? Yamanlap çıktı ki, anda kötarıp, kol. Hani, vapşi yuka işlengen eken. Karıge, yumuşak, onu da evine çıkan eken. Şimdi siz maşın kötarıp, siz kandı ya bu Cobalt'ın farkları? Şimdi Cobalt'ı, Gentra bilen şimdi farkı var, şimdi tüzülüşü de. Lekin bu mashinaning har birta detal o'sha mashinani o'zi uchun maxsus haligi moslab chiqariladi. Mashinaning qanday yurishi, buni kilosi bo'ladi, mashinani boshqasi bo'ladi. O'shalarga moslab turib bu detallar qo'yiladi. Lekin endi hozir yupqa yoki qalin degan narsani hali misol hech kim bunga misol mununchi yuradi yoki kam yuradi, ko'p yuradi deya olmaydi. Lekin turishlari zo'r. Misol ming odam hiç kim yomonlab yoki bir balkalar qanday? Yani shunday qilgan yo'q. Do'stlar, bunda nezavisin podveskasi va oldi orqasida bor. Bilsalaring, nezavisin podveska mana bu yamaga tushkisalaring, mana bu tomoni, bu tomon kelsa, bu tomonda yama bo'lsa, mana balonni o'zi tushib, yana to'g'lanaveradi. Bu tomonga zarar bermaydi. Mana shu tomonda nezavisin mavjud. Aka, motor ochishlari qanday? Misol uchun moy almashtirishlari, ko'pchilik rus blogerlar aytayapti, Xitoy mashinalari hozir ishlab chiqarilyapti. Juda ham misol uchun Ladaga taqqoslaydigan Ladani aytadi, motor ochishimiz vapshi
problem ketadi bizga qiyinlarda motorni ochish, lekin GM mana shu Xitoydiki. Juda mana udobni ishlangan ekan motor ochish. Juda oddiy ishlangan, juda sodda. Yechib olish misolaligi motor qo'yish ustalar uchun bir uncha qiyinchilik tug'dirmaydi, ko'p vaqt olmaydi. Nechta bu Cobalt'dan yengil bo'lsa kerak-a avtomashina? Cobalt'dan ha, yengil. Cobalt'dan yengil. Mana do'stlar. Menimcha. Bular endi bo'lmaydi, shaharga ko'proq, shahar bor. Ayoy, endi misol olgan odam xohlagan joyiga yuraveradi. Men lekin osmonni biz bukilib ketadi yoki bukilmaydi deya olmaymiz. Bunga juda hozir qatta kuch keladigan darajada nima bo'lmaydi? Yo, bunga uncha zarar nima deydi? Qarin nagusi tushmaydi-da bunga uncha. Yo, yo, yo. O'zining vesiga yarasha. Ha, vesiga yarasha. Bunga hozir juda nagusi tushadigan holat yo'q-ku. Va buni do'stlar ko'pchilik o'tgan videoda buni benzobak plastmassa degan haqiqatda mana ko'ryapmiz, haqiqatdan plastmassa. Nu lekin o'z fikringiz qanday plastmassaligiga? Ha, bu plastmassa, oddiy plastmassa emas. Bu tekstilning plastmassa. Uncha-munchaga yorilmaydi, uncha-munchaga sinmaydi. Keyin chirimaydi bu narsa. Chirimaydi. Ko'p vaqt xizmat qilaveradi. Nima bir tosh poshga bir qattiq detalga urib olinmasa tegini yuraveradi. Ana bor misol uchun Nexia 1larda hozir endi ko'pchilik almashtiryapti benzobakini chunki ular chirib ketadi, to'g'rimi? Ha. A buning onasi bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. O'shaning uchun do'stlar mana xitoyliklar plastmassa bilan, sifatli plastmassa bilan ishlangan. Ham ko'zibda og'irligi ham misol bu ancha yengil bo'ladi, shu tomonlarni hisobga olinadi endi. Keyin tagiga nima sepilmagan ekan buni. Xullas, tagi qismi sizni qoniqtiradimi? Qadovi qismi meni qoniqtiradi. Yaxshi, zo'r ishlangan. Endi xudo xohlasa buni vaqt ko'rsatadi, qanday bo'lsin, albatta do'stlar, yana qaysi ma'lumotlar berib o'tamiz. Aka o'zingiz fikrlaringizni aytib o'ting, misol uchun pokupatellarga. Bu mashinaga agar metan yoki propan ustanovka qilinsa ham zo'r chiqadi, zo'r yuraveradi. Faqat benzinni yurish shart emas. Agar propan ustanovka qilinsa ham motor shunga ham dosh beradi. Metan ustanovka qilinsa ham misol metanda yuramiz deydi. Shu yerda propan chakamiz bo'ldi. Aka, o propan chaka, keng bitta gapingizni olaylik qani. Do'stlar, bu propan chakamiz mozaga propan o'rnatdingizmi, o'rnatmadingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Yaxshimisizlar. Qani bir ma'lumot bering, qanday o'rnatish bo'ladi, narxlari qanday bo'lyapti, qaysi paytda, qaysi pokoleniyada o'rnatish kerak? Mozaga aka metan 8.5 million shunaqa atrofida chiqyapti. Propan 7.5 million, 7 shunaqa atrof plus minus chiqadi. Ikkalasi ham ishlash yaxshi, motor atmosferni 1.5 avion motor. Bunaqa injiq yo nima emas. Bo'lmasa yaxshi tushyapti. Qarang, u metan o'rnatgandan keyin qanchalik ko'rsa ko'rsatish kerak motorlarni. Qancha yurganda? Kimdir 200 ming, 150 ming yurganda bir qanaqadir bir nimalar bo'ladi dedi-ku metan o'rnatganda. Motorga zarar bo'ladi. Yo'q, hech nima bo'lmaydi. Moyni suviga vaqtiga qarab yurilsa agar. Moy suviga vaqtiga qarasa hech nima bo'lmaydi. Metan bo'lsa. Ha, ishlab yuribdi. Metanga o'shanda bu ham endi bunga biz propan qo'yishni tavsiya qilamiz. Nimaki propan 95 benzindan ham yaxshi sifati. O'sha uchun ko'pchilikka ba'zilar bor misol. Sifat ularga muhim emas, ekonomika muhim. Ularga farqi yo'q, metan ham qo'yib beraveramiz. Ularga metanga ham yaxshi ishlaydi. Lekin sifatni qadrlovchi odamlarga tavsiya qilamiz propanni. Yoki propan 95 benzin qo'ysa falon pul bo'lib ketadi. Propan qo'ysa agar 85-80 benzinni ham puli bo'lmaydi, lekin 95 dan baland effekt beradi. Mashinani ishlab berishi ko'proq xizmat qilib beradi. 100 ming emas, 200 ming yuradi. 200 ming emas, 300 ming yuradi. Propan ham qo'yaverasa bunga. Ha, ha, ha. Propan narxini aytib o'tdi, necha qo'yishingiz? Taxminan 7 million plus minus. 7 million. Ana, do'stlar, bilasiz, manzil shu Toshkent mo'tta to'rtasi, ana qanday bo'ladi? Ko'rsin, rahmat aka. Moza yoqdimi sizga, yaxshimi? Ha? Bizar real. Ha, yana qanday fikringiz bor usta aka? Bo'ldimi shumi? Bu mashina haqida hozircha fikrimiz shu. Xudo xolasa endi hali endi bular hali remontga kelmadi. Yo'q, buni qancha yuradi, motorlari yoki hadoylari endi vaqt ko'rsatadi. Vaqt ko'rsatadi. Lekin ishlangan holati juda zo'r, oddiy, sodda ishlangan. Misol uchun zapchastlar. Qani yo'q, misol bu mashina ikkinchi ishni qilib ishlangan mashina. Ana bo'lmasa do'stlar nima deymiz, shu kerak qo'ldan kelgancha ma'lumotlar sizlarga berib o'tdik. Agar mobodo xizmatlar kerak bo'lsa bizni nomimizdan kelsa skidkalar qilib beraverasizmi? Albatta, nomingizdan kelsa skidka qilib beramiz. Ana GM, Cobalt, Gentra, Pentra hamma usulga ko'rsataverasiz. Farqi yo'q, biz mashina tanlamaymiz. Xitoy mashinalari bo'ladimi? Bo'ldi bo'lmasa. Mashinalar bo'ladimi, GM mashinalari? Hamma xizmatlar mavjud o'zimizda. Lekin mashina oluvchilarga mashina vaqtida qarab o'tish uchun nima tavsiyalar berasiz? Ma'lum fikrim, moyiga vaqtida qarasin.
antifrizlarga vaqtida anaqasini ishlamasini qarasin. Shu moy bilan antifriz asosan motorda rol o'ynaydigan narsa. Agar moyni surogini o'tkazmasdan yaxshi moy sifatli moy quyilsa, motor uzoq yurib yuraveradi. Aha. O'rtacha xadovoy necha kilometrga xadovoy qilish kerak? U ko'proq minishga, qattiq yurishga. Qishloq tomonlarda misol uchun agar shahar ichida yuriladigan mashinalar bo'lsa, ancha yuraveradi, xizmat qilaveradi. Bitta yamaga tushsangiz, xadovoy qilish to'g'ri keladi. O'shanda o'rtacha necha bilan xadovoy qilinadi? Bitta yamaga normal tushsa-da, bitta orqa tomoni, old tomoni yamaga tushsa, old orqa tomoni yamaga tushsa bir taraf. Xadovoy necha pulga qilib beriladi? O'shin jentr bo'ladi. Mana misol nimasi ketishiga bog'liq. Yamaga misol bir kunda men o'zim mashinamda ham kerak bo'lsa 2 marta, 3 marta tushaman, lekin xadovoy ketib qolmaydi. Misol u qanaqa yamaga tushishiga bog'liq. Endi misol men buningcha ketadi deb ayta olmayman. Nimasi ketishiga bog'liq. O'z xadovoylar necha pulga, necha pulgacha qilinadi? $200, $300 atrofida qilinadi. $200 xadovoy, polisi xadovoy. Xadovoy bo'ladi. Ana bo'lmasa do'stlar, endi o'yini ham qo'yadigan zapchastlariga bog'liq. O'shanga qarab narx mavo chiqadi. Xo'p, kodlaring qo'ldan kelgancha pastki qismdan ko'rsatib o'tdik. Agar mobodo xato kamchilik bo'lsa, oldiga uzib qo'yamiz. Agar sizlarga muz avtomashinasi kerak bo'lsa, Farhodjon ukamiz, mana Farhodjon o'zim. Xotbay bo'lmasa narx haqida nima deysiz? Necha pul beramiz? Keyin narxlarni aytib o'tamiz. Ya'ni asosiy nima deydi, kontent narx haqida ko'pchilikda qiziqish. Endi monzamiz narxlari Tashkent Motors'da 1.5 atmosferniki $21,500, 1.3 turbinaligi $23,000. Endi bundan tashqari SIP Tashkent narxlari ham bor. Ya'ni buniki 1.5 atmosferniki $12,200 va rasm o'shkasini aytib o'taman. Grubiy bir 8300 ga aylanadi. Uzog'i $20,500ga buni rasm o'shkasi bilan olsangiz bo'ladi. Endi kimlarda zakazga olib ketirmoqchi, ya'ni narx nazorat qilmoqchiman yoki qanchalar to'lov bilan olmoqchiman deganlarga 30% to'lovini qiladi. Mashina keladi, kelgandan keyin qolgan to'lovini qilib olsa ham bo'ladi. Xuddi shunaqa sistemasi. Shu gap do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha videosini chiqarib o'tdik, mo'zani ko'rsatib, paylarni ko'rsatdik. Fikr o'zlaringizda. Kelaversin, hamma bo'lmasa yaxshi bo'lsin, sog' bo'linglar.